Stretching bilan intim gimnastika nima uchun birlashtirildi? Avvalgi ikkalasi ikki xil alohida kurs bo'lgan, lekin biz uni endi yengillashtirilgan formatda birlashtirdik. Bu nima uchun kerak? Intim gimnastika qilganingizdan keyin sizda butun terilaringizda asankalaringizda albatta qomatlaringizga qarash kerak bo'lyapti. Oddiy intim gimnastikani alohida qildirganimizda ayollarda natijamiz kamroq sezilgan. Endi esa stretchingdan keyin yana ham natijamiz tezroq bilinadi. Chunki ayollarda ortiqcha qorinlarni ketkazish uchun albatta asanka to'g'irlash kerak bo'ladi. Ya'ni bunda aytishimiz mumkin, doimiy yelkalari mamonda turgan ayolda qornlar umumiyan chiqib qoladi. Agarda biz buni to'g'irlaydigan bo'lsak, qorin o'z-o'zidan kirishishi va tortilib ketishi boshlaydi. Ayollarda shu borki, perikoz taz degan narsa bor. Ya'ni tazida qiyshiqlik bor. Ya'ni skolioz, lordoz, kifoz kasalliklarining oqibatida, umurtqa pog'onlar qiyshayishlari oqibatida ayollarda tazlar qiyshayib ketadi. Oyoqlarda qiyshaysh X-obrazli, O-obrazli, ya'ni sodda qilib tushuntiradigan bo'lsak, mana bu narsalarni tuzatmasdan turib birdaniga intimli gimnastika qilganda ta'siri kamroq sezilgan. Stretching bilan qo'shganimizda esa natijasi yana ham tezroq bo'ladi. Shuning uchun albatta bizning yangi ochilgan kursimizga, stretching va plus intim gimnastika kursimizga qo'shiling.